Assalomu alaykum, bilimga tanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda geometrik progressiya mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzuni yaxshi tushunib olsangiz, mavzudagi misollarni mustaqil yecha olasiz. Geometrik progressiya bu o'zi nima? Har bir keyingi xadi o'z oldidagi xadni bir xil o'zgarmas songa ko'paytirishdan hosil bo'lgan sonlar ketma-ketligi geometrik progressiya deyiladi. Va bu o'zgarmas son geometrik progressiyaning maxraji deyiladi. O'tgan darsimizda arifmetik progressiya mavzusini ko'rib chiqqan edik. Bu geometrik progressiya mavzusi ham arifmetik progressiyaga o'xshaydi, faqat ozgina farqli joylari bor. Demak, bu mavzuga qaytsak, geometrik progressiya demak, qanday ketma-ketlik? Masalan, birinchi xadi 3. Keyin 9. Keyin 27. Keyin 81. Keyin 324. Bu progressiyamiz qanday o'zgaryapti? Har bir keyingi xadi o'z oldidagi xadini bir xil o'zgarmas songa ko'paytirilyapti. Bu son 3. Demak, 3 ni 3 ga ko'paytirsak 9, 10 ni 3 ga ko'paytirsak 27, 10 ni 3 ga ko'paytirsak 81, 10 ni 3 ga ko'paytirsak 324 va hokazo davom qilaveradi. Demak, bu yerdagi 3 geometrik progressiyaning maxraji. Endi geometrik progressiyamiz qanday harflar bilan belgilanadi. Demak, B harfi bilan B1, B2, B3, B4 va hokazo BN. Biz N ta hadini o'rganib chiqamiz. Demak, bu yerdagi B1 birinchi had, B2 ikkinchi had, BN n-chi xad va umumiy xad deb ham yuritiladi. Endi shu umumiy xadni topish formulasi B1 ko'paytiruv q'ni n minus birinchisi formulasi orqali topiladi. Bu yerda B1 nimaligini bilasiz? Bu birinchi xat. Bu yerda N va Q harflari ishlatildi. N bu yerda xatlar soni. Q esa maxraj. Bu geometrik progressiyaning maxraji. Bu maxrajni yuqorida aytib o'tdik. Qanday qilib topiladi? Keyingi xadni oldingi xadiga bo'lsak, geometrik progressiyaning maxraji kelib chiqadi. Buni umumiy formula qilib, buni n-sini, buni n minus birinchi xadiga bo'lsak, demak, bu yerda o'zidan keyingi xadni oldingi xadga bo'lsak, albatta geometrik progressiyaning maxraji kelib chiqadi. Bu maxraj har xil bo'lishi mumkin. Agarda geometrik progressiyaning maxrajini moduli birdan katta bo'lsa, bu o'suvchi geometrik progressiya deyiladi. Agarda geometrik progressiyani maxraji birdan kichik bo'lsa, kamayuvchi geometrik progressiya deyiladi. Agarda
Mahrajimiz ning moduli birga teng bo'lsa, bu geometrik progressiya emas. Agarda geometrik progressiyamizning mahraji 0 dan kichik bo'lsa, ishorasi almashinuvchi geometrik progressiya bo'ladi. Endi geometrik progressiyamizning xossalariga kelsak, birinchi xossasi BM ko'paytiruv BN teng BK ko'paytiruv BL. Shu ko'paytma teng bo'ladi agarda M plus N teng bo'lsa K plus L ga. Bu xossamiz arifmetik progressiyaning xossasiga o'xshab ketadi. Arifmetik progressiyada ko'paytma emas, yig'indi. Bu yerda ko'paytma. Indekslarning yig'indisi teng bo'lsa, demak, bu xossa o'rinli. Bu xossaga bitta misol keltirib o'tsak, B3 ko'paytiruv B8 teng B5 ko'paytiruv B6 yoki B2 ko'paytiruv B9. Indekslarning yig'indisi 11 har birisida. Demak, bu hadlarimizning ko'paytmalari teng bo'ladi. Endi keyingi ikkinchi xossaga o'tsak, bu xossamiz o'rta xat xossasi deb atasak ham bo'ladi. B Q'ning kvadrati. Shu xossa o'rinli agarda M plus N taqsim 2 K ga teng bo'lsa. Demak, shu xossa o'rinli bo'ladi agarda shu shart qanoatlantirsa. Demak, bunga bitta misol ko'rib o'tsak, B7 ko'paytiruv B11 teng bo'ladi. Demak, indekslarni yig'amiz. 18 2 ga bo'lamiz 9, demak B9 ning kvadrati. Endi 3-chi xossaga o'tsak, bu xossamizni ixtiyoriy bir haddan boshqa hadni keltirib chiqarish xossasi deb atasak ham bo'ladi. B M ko'paytiruv Q'ni nx. Shu tenglik o'rinli bo'ladi agarda K teng M plus N ga teng bo'lsa. Bu xossaga ham o'xshaydigan arifmetik progressiyamizda xossa bor edi. Uning shart ham shunday edi. Endi bu xossaga kelsak, ixtiyoriy bitta hadni olamiz va buni boshqa hadlar orqali ifodalaymiz. B1 ko'paytiruv Q'ning 8-chi darajasi. Indeksdagi son bilan darajadagi sonning yig'indisi 9 chiqsa bo'ldi. Demak, B3 ko'paytiruv Q'ning 6-chisi yoki B7 ko'paytiruv Q'ning kvadrati. Shu yuqorida ko'rsatgan xossalarimiz eng asosiy xossalar. Bu xossalarni va formulalarni yaxshilab yodlab olsangiz, albatta masalalarni ishlashda qiynalmaysiz. Endi arifmetik progressiyada ham bor yana bitta mavzusi geometrik progressiyamizning dastlabki n-ta hadining yig'indisi.
Endi bu mavzumuzda geometrik progressiyamizning hadlari yig'inda ko'rinishida bo'ladi va bu hadlarni yig'ishni o'rganamiz shu mavzuda. Demak, shu hadlarning yig'indisi qanday formula orqali topiladi? Sn teng albatta yig'indilarni S harfi bilan belgilaymiz. V1 1 minus Q'ning n-tisi va maxrajda 1 minus Q. Shu formula orqali geometrik progressiyamizning hadlarni yig'indisini topishimiz mumkin. Albatta bu formulani yana boshqacha ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. Sn teng b1 q'ning n-tisi minus 1 taqsim q minus 1. Bu formula qanday qilib kelib chiqdi? Albatta bu qavsning ichini o'rnini almashtirdik va maxrajdagi ifodamizni o'rnini almashtirdik. Ikkalasida ham minus chiqdi va qisqarib ketdi. Va bunday formula kelib chiqdi. Bu formulalarimiz geometrik progressiyaning dastlabki n-ta hadini yig'indisini topish formulalari. Endi bu yerda ham bitta hassa bor. Bu yig'indining hassasi Sn minus Sn minus 1 bu esa Bn ni beradi. Bu hassa eslaringizda bo'lsa, arifmetik progressiyada ham xuddi shunday hassa bor va bular bir xil. Bu qanday hassa edi? Ma'lum bir hadlarning yig'indisidan bitta kam hadining yig'indisini ayirib tashlasak, albatta oxirgi n-chi had kelib chiqadi. Buni misollar orqali tushuntirishga harakat qilamiz. S10 minus S9. Bu esa albatta B10 ni beradi. Demak, qanday qilib? Dastlabki 10 ta hadining yig'indisidan dastlabki 9 ta hadining yig'indisini ayirib tashlasak, demak, oxirgi 10-chi hadi kelib chiqadi. Yana bitta misol S4 minus S2. Bu yerda qanday ko'rinishda bo'ladi? Dastlabki 4 ta hadining yig'indisidan dastlabki 2 ta hadining yig'indisini ayirib tashlasak, demak bu degani B1 plus B2 plus B3 plus B4 edi S4imiz, S2imiz esa B1 plus B2 edi. Demak, dastlabki 4 ta hadining yig'indisidan dastlabki 2 ta hadining yig'indisini ayirib tashlasak, 3-chi va 4-chi hadlarimizning yig'indisi kelib chiqadi. Bu mavzuda sizdan geometrik progressiyaning juft hadlarni yig'indisi yoki geometrik progressiyaning tog' hadlarni yig'indisi so'ralsa, buni qanday qilib hisoblaymiz? Buni qo'shimcha ma'lumot sifatida bilib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, juft hadlarning yig'indisi. Juft hadlarning yig'indisi qanday ko'rinishda bo'ladi? Demak, B2 plus B4 plus B6 plus va hokazo B2n. Va bu qanday ko'rinishda bo'ladi? Formulamizda B1 birinchi xat turishi kerak edi. Demak, bizda birinchi xat B2 1 minus Q'ning n-tisi bo'lishi kerak va bu yerda Q maxraj qanday ko'rinishda bo'ladi? Q maxrajimiz keyingi hadni oldingi hadga bo'lishimiz kerak. Bu esa
Q'ning kvadratini beradi. Demak, bu geometrik progressiyamizning maxraji avvalgi ketma-ket kelgan geometrik progressiyamizning maxrajini kvadratiga teng bo'ladi. Demak, bu yerda kvadratni qo'yamiz va hadlar sonini yozishimiz kerak. Hadlar soni endi qanday bo'ldi? Bizda juft hadlar berilgan. Agarda ketma-ket hadlar berilganda 2n ta had bor deyishimiz mumkin edi. Demak, juft hadlar bo'lsa 2 ga bo'lib yuborsak, hadlar soni kelib chiqadi. Va maxrajimizda 1 minus maxrajning o'zi bo'lishi kerak. Bu yerda maxrajimiz q'ni kvadrati. Va oxirgi ko'rinish b2 1 minus q'ni bo'lar qisqarib ketadi va 2 n-inchisi maxrajda esa 1 minus q'ning kvadrati. Demak, agar bizdan juft hadlarning yig'indisi so'ralsa, bu shunday ko'rinishda bo'ladi. Endi bizdan tog' hadlarining yig'indisi so'ralsa, B1, B3, B5 va hokazo B 2n minus 1. Bu qanday ko'rinishda? Demak, birinchi hadimiz B1 1 minus Q, yana maxrajni yozishimiz kerak. Bu yerda ham maxraj qanday ko'rinishda bo'ladi? Keyingi hadimizni oldingi hadga bo'lsak, albatta bu geometrik progressiyamizning ketma-ket hadlari uchun q ga teng bo'lsa, tog' hadlari uchun esa q ning kvadratiga teng bo'ladi. Demak, bu yerda maxrajimiz q ning kvadrati va hadlar soni qanday? Hadlar soni, agarda bizdan birinchi haddan 2n gacha so'ralganda biz 2n ta had bor deyishimiz mumkin edi. Bizdan esa tog' hadlar so'ralgan, demak hadlar sonini 2 ga bo'lib yuborishimiz kerak. Nega deganda, butun bir sonlarimiz juft va tog' sondan iborat bo'ladi. Va maxrajda ko'rinishida bo'ladi. Buni oxirgi ko'rinishi bir minus q'ning 2n-inchisi va maxrajda 1 minus q'ning kvadrati. Bu esa bizdan tog' hadlarining yig'indisi so'ralganda shunday ko'rinishda biz hisoblasak bo'ladi. Endi keyingi ma'lumotimiz, bu ma'lumot arifmetik progressiya mavzusida yo'q. Bu ma'lumot faqat geometrik progressiya mavzusiga tegishli. Cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya. Cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya. Biz geometrik progressiyani hadlarini B1, B2, B3, B3 va hokazo Bn-1 va Bn va Bn+1 va hokazo davom qilaveradi. Bu yuqoridagi geometrik progressiyamizdan farqli ravishda cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya. Demak, kamayuvchi geometrik progressiya bo'lishi uchun biz yuqorida aytib o'tgan edik,
Mahrajimiz ning moduli birdan kichik bo'lishi kerak. Va bu cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyamizning yig'indisini topish formulasi S teng B1 taqsim 1 minus Q. S deyilishining sababi, demak, n ta had emas, cheklangan hadlar emas, cheksiz hadlar, shuning uchun S va bu formulani kelib chiqishi yuqoridagi dastlabki n ta hadining yig'indisi formulalar orqali kelib chiqqan va shu yerda aytib o'tsak 1 minus Q'nin n'ntisi taqsim 1 minus Q edi. Bu dastlabki n ta hadining yig'indisini topish formulasi, bu esa cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyaning yig'indisini topish formulasi. Cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya yig'indisi. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.